G'ulom Jon va biz bugun planetalarimizning ikkinchi seriyasini olamiz. Qani unda go! Go dedim. Olg'a. O'la, endi tepaga chiqishimiz kerak. Давай tepaga chiqamiz, qani unda go! Yaxshi, tezroq. Tezroq. Qaytib kelaman hozir. Vachang, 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 vachang. Hali yana turib ketdi-ku. Yana bir to'xtashim kerak ekan bu bilan. Vachang. Nima senga? Nima senga? Ma, ma, ma. O'laman. Ma chekin, chekin bo'lmaydi bitta. Vachang. Uxlashim uchun menga yostiq kerak. Yostiq ber. Yostiq kerak yo'q menga. Bu yoqqa ber, bu yoqqa, bu yoqqa, menga juring kerak, juring kerak, juring kerak. Men endi vahshiy bo'lgan, ovqat yeyishim kerak, ovqat yeyman, ovqat. Men senga ovqat yeyman. Ovqat yeyman, ovqat. Nima qilaman? Iye. Kirgansinni. Hamma ovqat oldim. Opa, yetaga tushdim. Yaxshi. Hammasini olib ketamiz endi, bo'ldi. Ovqat yeymiz. Majbur endi xom bo'lsa ham majbur biz endi yeyishga. Ko'nglim behuda bo'lib ketibdi, qisib yuryapti. Nega o'zim tiyib o'tiraman qutishdan. Mayli endi qusmasam o'tiraman mayli, lekin biz chidab qusmaslikka. Qusmasa 700 kun o'tiraman kerak bo'lsa. Qusqim ketadi. Xudodan yordam kelib turibdi. Xo'sh, biz ana to'g'rimizdagi jo'chaga borishimiz kerak. Bloklarni qo'yishda davom etamiz. Aytgancha bo'ldi. Agar bizning kanalimizga yangi bo'lsangiz, tezroq obuna bo'lib qo'ying. Chunki shu oyning 15-sessiyasigacha biz 100 ta bo'lishimiz kerak. Agar 100 ta bo'lganimizda sizlarga syurprizim bor. Men dunyodagi eng qiyin parkurdan o'taman. Uning uchun esa sizlar menga 100 ta obunachi qilib bering. Agar meni qanday qilib o'tishimni siz ko'rmoqchi bo'lsangiz, tezroq kanalimga obuna bo'lib qo'ying va do'stlaringizga kanalimni tavsiya berishingiz mumkin. Yaxshi. Wow and City. Maza. Men shu yoqqa o'zim uyimni quraman deyaptim, lekin u yerga to'g'ri olamga borishim kerak. Chunki bu ayrim olam meni jonimga tegib ketdi. Mayli. Xo'sh, yaxshi. Olamiz. O'sha yoqqa boramiz biz, mana borib ko'ramiz, faqat hozir emas, keyinroq. Qadrli toshli diyorlar, sizlarga hali boraman. Aytgancha, bugungi qismda hamma Minecraftlarga kerak bo'ladigan bir sirni o'rgatamiz. Lekin o'zini o'rgatishimdan oldin meni kanalimga tezroq obuna bo'lib qo'ying. Chunki o'sha gap. Hamma. Tezroq kovlaymiz daraxtlarni, chunki hali yotib ham olishimiz kerak. Ko'p odamlar, ko'p blogerlar magma ostida yurgan payti Minecraftda joni ketadi, shundaymi? Lekin men bugun sizlarga magma ostida yurishdi, lekin umuman joningiz vahshin ketmasligini yo'lini o'rgataman. Qani unda o'rgatishni boshlayveramiz. Birinchi navbatda biz uxlashimiz uchun hamma narsalarni tayyorlab olishimiz kerak. Chunki uxlamasam bo'lmaydi. Xo'sh, bitta yotoq taxlaymiz. Chiqamizda yotoqni bu yerga qo'yamiz. Uxlaymiz. Uxlaymiz. Yaxshi. Ertalab ham bo'ldi. Bo'ldi, menda yangi maqsad topildi. Endi shunda Minecraftda endi Dragon yutaman. Davay, unda yo'q. Nima mana shu joyda hamma Mashina bor edi. Gaz yillikmi, ikkimi? Ha, mayli. Har 2 yil bitta yangi olaylik-da. Turar Qachon bitta o'zimga kirka taxlaylik. edi. Kirkani taxlaylik. Bizda olib deydi. 84 Crafting table sindiramiz. Danaga haydaydi. Tur yo'qolasan. Ya Nima bor cho'chqa, ekan? saymi tegib ketardi. Bizlarda Cho'chqadan yomon direktor edi. Biz chiqib turaydik maktabda. Olamiz. Aka bizni olib deydi namoz. Buni ham olaman. Bo'stonopaydi ular. Endi qayerga ketsam? Ye. Toshli joyga ketish. Ha. Ha, to'g'ri. Toshli joy bor ekan. O'sha yoqqa ketamiz. Qoch hammang. Qani unda-ku. Bo'ldi, shunday vag'irla ovozlar bo'lishi mumkin, chunki biz hozir toqqa ketyapmiz, ha mayli. Kim bilan gaplashasiz? Davay, bu yerdan qulab ketaveramiz. Balki toshli joyga borib, toshli joyga kuchayamiz. Olib kelyapti. Hamma narsani sehrlaymiz, boshimizda qilamiz va Netherga ketamiz. Hali bu yerda qancha planetalar borligini men bilmayman. Tog'a. Lekin bilishni istayman. Avon qilib. Ha, ayt. Ha, va bu. Davay. Toshda kuchayishni boshlaymiz. Soling yaxshimi? Sal qo'zib tushib ketyaptimi? Uyga Toshga qo'ygan kuchayamiz, ekanman-da, toshga kuchayamiz. Qariganda. Shefga ko'tayotib tepaga chiqib olamiz toshdan. Kamal. Yosh yetganda ya birinchi kalladan. Yaxshi. Ha, qizim malades. Iydam ekan. Davay, kuchayamiz, kuchayamiz. Tepaga chiqamiz. Hamma planetalarni zabt etamiz. Bo'ldi. Ishlamaydi. Davay, qurib bo'ldik. Wow, zo'r bo'ldi. Ishlamaydi. O'zi qishloqqa bo'lmoqchi edim. Topshirdim uni. Qishloq desak, Yangi. o'zi sal yana 1-2 blok beri toshni polni hammasini kalib olsam, Anavini прямой bo'lsa ham bo'ladi Sirkatasi o'shaga qarab. bunga Uning uchun ololmadi. boshqa mamlakatni ham bosib olishimiz kerak. Ya'ni anavi qavoqlar yurtini. To'g'ri, kadrlar telefon bozorini yangi. qilamiz. Ketish kerak yo'q. Buning uchun bizga ancha muncha toshlar kerak. Toshdan kuchayishimiz kerak. Qani unda kuchayishni boshlaymiz. Hamma narsani toshdan Maktabga bordim man, Zartolda. Bitta buni ichidan olamiz. Yo'q, Fakel i Nima bo'ldi? toshdan qilmadi-yu. Yoqqa boramiz. O'zi ikkita toshim bor ekan. Ha, nima ham qolmabdi. Ha, yaxshi, hozir taxlayman. Mana böyle tayyor. Yaxshi. Olamiz, tapuram olamiz toshdan. Pechkalarni bu yerga hammasini qo'yamiz. Zarbamizga shunday chiqib borib keldi. Shuni ham qo'ydik, sandiqni ham qo'ydik. Tog'amga baylab king desam, tog'am ham bemalol mashina tutgan ekan deydi. Aytgancha ura olamiz shu. Tog'a, a suvni baylab king Qolgan deyapti sizga. hammasini joylaymiz bu yerga. Yaxshi. Hamma joy suv, hozir teran suv bosib. Apa. Foyda qilayin Spawn point Ha, qo'ydim. ey, shu yerda ekan. Likka bor. Mana shu yerga borsang, katta eshiklar. Ey, qo'ying, ey. Yo'q, planetalarni hali hammasini bilmayman. Bu ishni bilasiz. Boramiz hammasiga. Barcha qilib bor to'g'ri. Tepaga boramiz, hamma yerga borib ko'ramiz. Bir sakrab. Opa, ocham. Ey, Hayır, shafqatsiz dunyo. Suv chiqaman. Ana. Spam point ishlayapti. Chiqadi. Uxlaymiz. Uxla, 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 uxla. Turba ko'pmi? Uxla dedi. Kecha ko'rdim. Uxla. Uxla. Ko'piriga bir ikkita bolacha tashladida suv baylamoqchi bo'lishdi hali. Mayli. Oddiy tavsiya qilib Bir o'tiring. olib ketibdi. Endi uxla. Strapiladan boqvotira yog'och ishlataylar. Bari toy tushib ketdi, og'ib ketmayapti qarab. Uxla. Bo'ldi, uxlayapman. Asta tashlamadida. Ertaman bo'ldi, endi hamma Toyishcraftdan hamma narsani olamiz, qovoqqa yurtiga qarab ketamiz. Hammasini bu yerdan olaydi. Olamiz, olamiz. Buxorodan kelguncha shunday. Bularni ham olamiz. Qovoqqa yurtiga ketamiz. Qarab, Chega joy bor. Gabat mashinaga to'g'ri keldik, 40 minut jurdik orqasidan. Chegan joy, chegan Qo'yib joy. kelayotsak bir avariya bo'lgan o'rtatmi bir bolani Omad ortib kelyapti-da. Chega ketamiz. Kecha suyda o'chirib tashladimi? Yaxshi bo'lganda shu yerda. Ha, shu. Ha, shu keldida, bizlar shu G'ijduvonning orqasidan ketdik. Skyler, yani skelet. Uni endi shashgan pilla buyog'i boshqa pilla chiqmaydi u narsa. Kelishdi ham, Voy. borishdi ham. Mehmonlar Buxorodan olib keling. Unda endi man o'zi topor chiqqancha. Borib olib kelmasa kelmaydi-da tog'am. To'rt atak. Buxorodan borib olib keldik. Mayli. Nima bo'lsa ham yo'q qilaman uni. 3-4 ham bo'lsa kerak. Skeleti joni ham bizga bersa kerak. Sho'lashib borib, uylanib, uylanib, Vocha. Yo, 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 yo. Tanish manishing bo'lsa bir Suvga bilan o'p вообще ishlamaydi. Ya. Ha? Ha, u o'zi Sira bu urdim, bitta o'ldi. kerakda. Yaxshi. Bitta tog'da sal yuranim kelar ham bo'lmaydi deyapti. Katta yurdi, senga qarab ketaman. Orada bir vaqt chashlardi ham u yoq. Olmay, katta yurdi Chashlardi ham ham u shunga yoq. o'taman. Tagidan yana mana oq chiqib ketib, bu yoq qora, tagidan chiqqani oq ola bilan bo'lib qoldi. Давай, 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 давай. Olg'a, ozgina qo'lla, qo'lla yurtiga yetib olay. Ya undan ham battar qoldi. Qo'ng'iroq yurtini orbitasi boshqacha ekan. Ay yo'q ekan dedi, nima men sochimni ham bo'yatib dedi. Yo'q, yo'q. Ana borobdilar, borobdilar dedi, akam deb. Yaramas. Yaramas. Soqol deb oldirdi. Zomba. Afsus. Mayli, bo'ldi. Shu yerdan videomiz tugaydi va keyingi qismda biz qishloqqa ham boramiz. Agar qishloqqa borishimni ko'rmoqchi bo'lsangiz tezroq meni kanalimga obuna bo'ling.